Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka ukalar. Qo'y chorva ishqibozlari. Mana bunday haqiqiy elita sovliq ishqibozlar akalar. Bugungi videomizga ikki partiya qo'yda haqiqiy dahshatlardan kelib qoldi. Videoni oxirigacha ko'rib, videoni boshida kanalda yangilar obuna bo'lib, ekranga tirs like bosib qo'yinglar. Narxlarni arzon-arzon qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Birinchi partiyamizga soni 5 dona. 3 dona to'xla variantidan, 1 dona birinchi qo'yimiz 2 tish. Mana bu kashtanimiz 4 tish. Bo'g'oz qisirligi 50-50. Mana shu uchovi qo'zali. Mana bunaqa ayda-bayda yo'q, Tianshan zotidan ham bor bir dona. Toza o'sha seleksiya qiladigan akalarimizga mana bu qo'zi ham jonivor, tikka ayri dumba hammasi. Buni ham toza elita sovliqlardan, gigant bo'lib ketadigan narsalar. Mana shu qo'yimiz ham to'xli, xudo xolasa, hali tish yormagan, uchovi ham. Haqiqiy o'sha bo'laman deganlarda obunachilar, narxlari ham yengil bo'ladi. Bo'ylarga keladigan bo'lsak, bo'ylari 80 plus minus kelaverasizlar. 80 atrofida 1-2 santimetr nari beri. Yemoq ichmog'iga bir hafta sinovi bor uylaringga borganda, yeb ichishi вообще dahshat ekan. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi uylaringga borganda. Oling, baraka topasiz, xudo xolasa. Mana shu qo'yimiz bilinib qolibdi bo'g'ozniki. Jonivor. Haqiqiy shu qo'yni zo'rlardan seleksiya qiladiganlar uchun. Hisori deysizmi, Tianshan deysizmi, Arashan deysizmi? Mana bunaqa Arashan bilan Hisor chachishgan varianti ham bor jonivor. Qo'yni qarang. Bu qo'yimizga afg'on ham chachishgan ekan, dumbalar osilgan ekan. Mana shu bitta qo'yimizdan tashqari qolgan hammasini dumbasi tikka ayri dumbadan ekan jonivorlar. Yuzlari ham o'ta tiniq. Mana bu qo'yni qarang. Ayda-bayda yo'q xudo obunachilar mana. Oling, sizda bitta bo'lsin, zo'ridan bo'lsin. Videoni qisqa qilib birinchi partiyamizning narxiga o'tamiz. Hammasini bir joyga olaman degan odamga optimiga 6 million so'mdan tekis ketaveradi. Dastavkalari o'ylanmasdan tez shoshilib ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilib hammasini olaman degan odamga xayri ham bor. Obunachilar, birinchi partiyamiz, ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, ekranga tirs like bosib kommentariyani ko'rsatib olaverasizlar. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga xudo xolasa soni 7 dona, bo'g'ozligi naq bilinib turgan variantlardan mana. Toza Qirg'iziston qo'ylaridan yetib keldi. 2 dona kashtan, 5 dona sariq variantidan mana qo'ylar qarang. Jonivor hammasini yilini bilinayotgan, qorin tashab bo'g'ozligi yaqin variantidan 7 dona. Tez kunda soni ko'payib qoladi. Buni oling, baraka toping mana. Narxi ham qo'zining narxida. Yemoq ichmog'iga bir hafta sinov bor uylaringga borganda. Dalani vaji dalada yurgan qo'ylar, yem ko'rmagan uylaringga borib, ozginadan yemni berib, qarovini yaxshi qilsalaring, xudo xolasa bolani ham go'zal qilib berib qo'yadi jonivorlar. Bo'ylari 80 atrofida bularki ham 1-2 santimetr nari beri. Mana shu qora qo'yimiz ham 4 tishga endi chiqardi. Yoshlari 4 tish, 6 tish. Mana shu ko'k baldaqli qo'yimiz bo'g'ozligi lekin naq yoshi kattaroq. Bir dona shu qo'yga yoshi katta. Qolgan hammasiniki zo'r. Mana shu qo'yimiz ham yaqin. Jonivorlar, qo'ylar hammasini qorani qarang. Jonivor. Inshaalloh obunachilar, bunaqa yetuk bo'g'oz sovliq qidirib yuribsizlar, mana keldi. Bir pachka, bir qo'ra jonivorlar. Qo'yni qonini qarang, jonivorni kattaligini. Qonni yerga tegib qolay debdi jonivor. Haqiqiy shu bo'laman deganlaridan mana obunachilar. 7 dona oling, tez kunda soni 14 taga aylanadi. Egizak tug'ib qolsa 15 ta ham bo'lib qolishi mumkin, endi Xudoni bergani. Obunachilar, kanalga tirs bosib like, kommentariyani ayamanglar. Kanalda yangilar obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Shu ozgina qilgan mehnatimizni qadrlagan holatda shu bitta likingiz bilan biz ko'tarilib ketishimiz mumkin. Like bosib kommentariya yozganlardan Alloh rozi bo'lsin mana. Obunachilar. Xo'p, bularning narxiga keladigan bo'lsak, narxi qo'zining narxida. Bitta qo'zi oling, bitta mana bu sovliqdan oling. Narxi 5 million 300 ming so'mdan. Optimiga oladiganlarga jonivorlar. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar ekrandagi nomerlarga. Ozgina sozgina obunachilar. Bugungi videolarimizga shular, xudo xolasa bizni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa shu kanalda zo'rlari, lyubiterlari qo'yiladi. Shu kanalda chiqarib yoritib berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalga obuna bo'lib, like bosib turavering.